hozir sizlarga o'zim yozgan she'rlarimni aytib bermoqchiman. Shu dunyo ustuni onalar ekan, birinchi she'rimizni onalardan boshlaymiz. Onajon. Onajonim yopgan piyoz patirlari, chakkasiga taqqan rayhon atirlari, alpomishni yoddan aytgan satrlari sado berar yuragimning bir chetidan. Biram go'zal o'tdi yoshlik chog'larimiz, gul mevalarga kon katta bog'larimiz, bog' chetida baland tepa tog'larimiz, yuraklarda yo'q edi hech dog'larimiz. Ota onam qo'rg'on suyanch tog'larimiz, ertaklarda qoldi o'sha chog'larimiz. Haq so'zlasam xafa bo'lmang jigarlarim, onam bilan ketgan barcha sehrlari, sog'inganda intiq borganimda izlaymanda o'sha mehru sehrlarin. Ota onam kettirishda uzildi-ya, oila qo'rg'oni qayta tuzildi-ya, eski qo'rg'on tushlarimga kirganida sog'inch ipi chok-chokidan uzildi-ya. Uzilgan ip choklarini taskin yamar, umidila ishonch belimda kamar, armon yoshi ko'zlarimdan chak-chak tomar, ko'ngillarga mehr ulash Allohima. Uzilmasin qarindoshlik rishtalari, gulga to'lsin eski charbog' pushtalari, inoq bo'lsin har oila jigarlari, o'git bersin bobo momo donolari. Ko'ngillarga eking mehr daraxtini, har oila ko'rsin farzandlar baxtini, zulxumor kuylasin baxt iqbol madhini, ovozimga shiddat bergil Allohima, qo'shig'imga qanot bo'lgil qondoshima.